agarda biz kislotani mana bunday ko'rinishga ega deb oladigan bo'lsak unda mana bu vodorod atomi proton sifatida ma'lum bir asos tarafga o'tadigan bo'lsa natijada a va vodorod o'rtasidagi mana bu bog'ni hosil qiluvchi elektronlar to'liqligicha a tarkibiga o'tib ketadi va natijada bizda mana bunday mana shu kislotaga bog'langan asos hosil bo'ladi xo'sh kislota kuchi nimaga bog'liq kislota kuchi eng birinchi o'rinda mana bu anionning barqarorligiga bog'liq agar anyon barqaror bo'lsa mana bu kislotadan mana shunday anion, anion hosil bo'lish imkoniyati ortadi natijada protonlar miqdori ham ortadi chunki 1 mol mana bunday anion hosil bo'lsa xuddi shuncha miqdorda 1 mol proton hosil bo'ladi endi agarda protonlar miqdori ortsa o'z uz o'zidan kislota kuchi ortadi ya'ni aytmoqchimanki kislota kuchi aslida mana shu ajralib chiqayotgan protonlar miqdori bilan belgilanadi boshqacha qilib aytganda agarda proton va mana bu bog'langan asos miqdori ko'payadigan bo'lsa bu yerda k qiymat katta bo'ladi va pk qiymat kichik bo'ladi o'z o'zidan k qiymat katta bo'lgan kislotalar kuchli kislotalar hisoblanadi endi mana bu moddalarga e'tibor qarating bu yerda to'rtta modda va ular uchun tegishli bo'lgan pk qiymatlar berilgan bu yerda metan molekulasi uchun pk qiymat 48 ni tashkil etmoqda va bu qiymat mana bu vodorod uchun tegishli deyishimiz mumkin aslida har bir vodorod bu yerda bir xil ahamiyatga ega shuning uchun istalgan bittasini tanlashingiz mumkin bo'ladi bu yerda ammiak molekulasi keltirilgan va ammiak molekulasida bizda mana bu pk aynan mana bu vodorod uchun tegishli endi suv molekulasida mana bu pk qiymat bu vodorod uchun tegishli mana bu yerda ftarit kislotada uch qiymat pk qiymati mana bu vodorod uchun tegishli hisoblanadi e'tibor qaratgan bo'lsangiz chap tarafdan o'ng tarafga harakatlanganimiz sari bizda doimiy ravishda işte, pk qiymat kamayib boryapti demak aytish mumkinki bu yo'nalishda işte, kislotalik kuchi ortib borayapti bundan kelib chiqib yozib qo'yishim mumkin eng kuchli kislota bizda eng kuchli kislota bu ftarid kislota hisoblanadi eng kuchli kislota mana bu kislota eng kuchli hisoblanadi albatta mana shu to'rtta moddaning ichida chunki aslida ftarid kislota ham kuchsiz kislota shunchaki mana bu kislotalarga nisbatan ancha kuchliroq hisoblanadi xo'sh bu nimaga bog'liq bo'lishi mumkin avvalambor biz aytib o'tdik bu mana bu yerdagi asosning barqarorligiga bog'liq bo'lishi kerak kelinglar mana shu moddalardan qanday asoslar hosil bo'lishini ko'rib chiqaylik pastroqda bu holat ko'rsatilgan demak mana bu yerda xuddi shu asoslar keltirilgan demak meta molekulasidan vodorodni olib tashlasak bu yerda juft elektronlar aynan mana bu yerdagi juft elektronlar bu yerga ko'chib o'tadi va manfiy zaryad uklerodda qolib ketadi mana bu yerdagi vodorod chiqib ketadigan bo'lsa vodorod va azot o'rtasidagi bog' elektronlari azotga o'tadi va azotda ham manfiy formal zaryad hosil bo'ladi kislorod va vodorod o'rtasida xuddi shu holat ular o'rtasidagi bog' elektronlari kislorodga o'tadi va manfiy zaryadga ega bo'lgan gidroksid anioni hosil bo'ladi bu yerda ftorid kislotada agarda biz vodorod va ftor o'rtasidagi elektronlarni ftorga olib bersak unda bizda quyidagicha holat yuzaga keladi va ftorid anioni hosil bo'ladi xo'sh demak bizda mana shu tartibda ko'rib turganingizdek o'ng tarafda eng kuchli kislota joylashgan o'z uz o'zidan aytish mumkinki mana bu yo'nalishda mana bu yo'nalishda nafaqat kislota kuchi ortib boryapti mana shu yo'nalishda balki mana bu hosil bo'layotgan anionlar barqarorligi ham ortib boryapti demak barqarorlik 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 ortayapti xo'sh bu nimaga bog'liq bo'lishi mumkin davriy jadvaldagi elementlarning o'rniga e'tibor qaratamiz mana bu yerda xuddi shu 4 ta element keltirilgan va ko'rib turganingizdek chapdan o'ngga qarab yurganimizda mana shu tartibni olayapmiz. ya'ni davriy jadvalda chaproqda joylashgan element hosil qilgan anion beqarorroq va unga bog'langan kislotda kuchsizroq <kutisazuraak> bo'lyapti xo'sh bu nimaga bog'liq ekan eslab ko'ramiz mana bu anion qachon barqaror bo'lishi mumkin qachonki mana shu anion tarkibidagi atom shu anionni hosil qilayotgan elektronlarni yaxshi ushlab qola olsa elektronlarni yaxshi ushlab qolish nimaga bog'liq mana shu atomning elektromanfiligiga va bu holatni mana bu jadvalda ham ko'rib turibmiz chap tarafdan o'ng tarafga yurgan sari bizda elektromanfilik qiymati doimiy ravishda ortib boryapti demak elektromanfilik ortib borsa atom mana shu elektronlarni o'zida yaxshi ushlab qola oladi chunki elektromanfilik degani bu elektronni o'ziga tortish elektronni o'zining yonida bo'lishini xohlash degani ftor atomi boshqa atomlarga nisbatan elektronni o'zining yonida bo'lishini ko'proq xohlaydi va elektronni yaxshiroq tortadi elektron unga kelgandan so'ng mana shu elektronni yaxshi ushlab tura oladi ham va natijada mana bu anion barqaror bo'lyapti bu anion barqaror bo'lsa o'z uz o'zidan mana shu anyonga bog'langan kislota kuchliroq bo'lar ekan bundan kelib chiqib aytish mumkinki kislota kuchini belgilab beruvchi ko'pchilik omillardan bittasi bu elektromanfiylik va elektromanfiyligi katta bo'lgan element o'zida elektronni yaxshi ushlab qola oladi va shu element tutilgan bog'langan asos anyoni barqarorroq bo'ladi va xuddi shu bog'langan asosga bog'liq bo'lgan kislota kuchliroq hisoblanadi